Voy, jinnisiyu. Bu yoqqa, bu yoqqa. Oranglarda CS:GO o'ynaydiganlar bor, bilaman. Tekinga skin olgili kelyaptimi? Yomon narsa chiqdi. Qaranglar. Mana bu yerda Telegram bot bor ekan. Menga ham tashlashda kirdim. Mana bu yerda задания lari bor. Har bitta задания ga 100 so'mdan berar ekanda, 100 ta olmos berar ekan. Har bitta chaqirgan, пригласить qilgan o'rtog'inglarga 500 olmosdan berar ekan. Men yig'dim hozir. Buni sinab ko'rdik. Mana bu yerda mana chaqirgan odaminglarni hammasiniki bor. Menda olmos yig'ildi. Keyin keysga kirasizlarda, bitta olmosinglar yetgan keysni tanlaysizlar. Hozir sizlar bilan ochib ko'ramiz. Mana qaranglar. Biz 3000 talikni ochyapmiz. Yomoni sizlar bilan birga ketdi. Muzikalar bilan mana. Hop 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 hop. Tekingi keys. MP90 tushdi. Xo'p, buni sotib olsanglar ham bo'ladi. 908 ta olmosga sotib olar ekan. Biza keyingisini yana bitta mana крутить еще sotmadik. Tekinga bu, hech narsa emas. Uni siz o'zingizga olib olasiz. Bitta ссылка orqali. Ketyapti, ketyapti. Pichoq tushib qolsa, jekpotda, okalar. Voy, mana Star Treklik tushdi. O. SG. Endi buni hozir sizlarga ссылка sini qoldiraman. Qaranglar. Mana shu yerda profiliga o'tasizlar. Mana hozir yutib olganinglar. Sotib olsanglar ham bo'ladi. Bizda olmosimiz mana 1700 ta qoldi. Profilda turibdi. Buni qanaqa qilib Steamga o'tkazishni keyin.